Qodirali? Baxtiyor. Qandaysan? Sen qo'sha mashinalar olyapsan, Xonsaroydan uylar olib tashlading, xotinlar olib tashlayapsan. Sen qanday undaysan? Menga ham o'rgat. So'rash kerakda, o'rtoq, yaxshi niyat qilib so'rash kerak. Ha, so'rash kerakmi? Конечно, so'rasang beradi. Chin qalbdan so'rayapman, zo'r bo'lib ketay. Moshinlarim bo'lsin, uylarim bo'lsin, xotinlarim bo'lsin, qo'sha zo'r ishlarim bo'lsin. Baxtiyorjon bolam, Ha dada. Ayiqqa o'xshab uxlamasdan bir ish qilsang o'lasanmi? Yo'q, men ishlamayman. Bugundan boshlab faqat so'rayman, zo'r bo'lib ketaman. Zo'r bo'lib ketay. Xullas, mana shu biznes reja. Birga mehnat qilsak zo'r bo'lib ketadi. Bolalar, qo'shilasizlarmi? Qo'shilamiz, ha. Sancha, Baxtiyorjon, qo'shilasanmi? Yo'q, men undan ko'ra uyga kirib yotib olib so'rayman. Shunda zo'r bo'lib ketaman men. Давай. Nimani so'ramoqchilar? Rahmat. Shahlo, bugun ham счёт siz to'lab turing. Bobur aka, qachongacha shunaqa yurmoqchisiz a? Biron bir ish toping. Nima, siz meni bekor deb o'ylayapsizmi? Nima ish qilyapsiz? Ha, men har kuni yotib olib so'rayapman. Ha, sizga yotib olib so'rash osonmi? Hali men zo'r bo'lib ketaman.